hatta va bugun Abu Dabiga jang o'tkazish uchun tashrif buyurdi. Hertsog start berdi. Birinchi raund ketdik. G'alaba yor bo'lsin Mahmud Murodovga. High kick bilan boshladi. Raqibga masofani ushlashga majbur etgan holda Mahmud Murodov o'zi hujumga o'tdi. Bosh qismiga o'ng qo'lda zarba berishga kirishdi. Bu o'rta vazn toifasi Israel Adesanya chempionlik qilayotgan toifa. Va agar bugun Mahmud nasib qilsa g'alaba qozonadigan bo'lsa, reytinglarda ham paydo bo'lishi kerak, chunki kuchli ketma-ket g'alaba uning ustiga startda jiddiy natija bo'ladi. Sanches bosim qilmoqda, lekin Murodov timingni juda yaxshi amalga oshiradi, hammasini o'z vaqtida bajaradi, sezib turibdi. Urinish, chap qo'l uzoqlashdi. Sanches o'z navbatida high kickni ijro etdi. Tanaga hujum qilib ko'rdi Mahmud. Take down ovlayapti Sanches. Yo'q, yaxshi ushlab qoldi muvozanatni Mahmud. Ketidan yana ikkita zarba bilan Sanchesni boyagi masofaga uzoqlashtirib qo'ydi. Late kick Murodovdan. Boshga hujum Murodov o'ng qo'l. Stoykani almashtiryapti Murodov. Tik holatda raqib qarshisida qolmayapti, doimiy footwork. Yaxshi, doim o'ng qo'lini oldinga tashlayapti. Bu doimiy zarbani berishga tayyor ekanligini ko'rsatadi. Raqib xavotirda bo'ladi. Sanches boshini chayqab qo'yapti, go'yoki zarba aniq bo'lmagandek. Sekin-sekin chap oyog'ini Endryu Sanchesni sinovdan o'tkazib qo'yapti Murodov. Jab Sanchesdan. Murodovdan hujum. Chap o'n va ketidan high kick bosh qismiga. Qafas chetiga taqab oldi. Chiqish jarayonida bitta zarba bilan uzoqlashdi Murodov. Faollik o'zbekistonlik jangchi tomonidan. Hozir raund oxiriga yaqin, ochkolarga ham qarab qo'yamiz. Hozircha to'g'risi chalg'ish xohishi ham imkoniyati ham yo'q. 3 daqiqa ortda qoldi. Bo'lamiz ozgina. Sanches hujumga o'tdi. Murodov qarshi hujum qilmoqchi bo'ldi, lekin zarbasi yetib bormadi. Sezilarli zarbalar soni bo'yicha Mahmud oldinda. Dastlabki statistikaga qaraydigan bo'lsak, faollik, temp hammasini ushlab turibdi. Buxorolik sportchi hujum yaxshi kirdi, mana shu zarba nuqtasiga bordi. O'ng qo'lda hujum Mahmud Murodov, ketidan chap qo'l. Menimcha ana shu yakunlovchi chap qo'l zarbasi sezilarliroq chiqdi va o'tkazib yuboryapti. Ehtiyot bo'lish kerak, yaqinlashib kelayotganda baribir Sanches ham counter puncher. Take down novlayapti Mahmud Murodov. Keyin birdan zarba texnikasiga o'tib ketdi. Yaxshi o'ng qo'l. Ozgina sirpanib ketdi mushti. Ya'ni nuqtasiga borib qolgani yo'q. Yuzini o'girish evaziga qutulib qoldi Sanches. Aynan shu uslubda himoyalanyapti sezgan bo'lsangiz, sal boshini orqaga olib qochib, yuzini sal o'nga buryapti va Mahmudning shu overhandlari yetib bormayapti. Yetib borsa ham o'tib ketyapti. Tizzada ham urinib ko'rdi. Variativlik namoyish etyapti Murodov, ya'ni har xil uslublarni ishga solyapti.
Yaxshi round. Yana high kick. Zor, zor. Birinchi round. Zor ishladi Murodov.